İnsan vafat qilgandan so'ng birinchi qilinadigan ish nima qilinadi? İnsan vafat qildi. İnsan vafat qilingandan so'ng meros taqsim qilinmaydi birinchi. Birinchi navbatda 4 ta ish bor. Uni birinchisi meros o'sha vafat qilgan kishini pulidan uni kafallash, uni yuvish, uni o'sha haligi to qabrgacha olib boradigan ishlarni o'sha odamning pulidan sarflanadi. O'sha mayitning pulidan sarflanadi. O'sha qolgan pulini sarflaydi, sarf hisob kitobini qilib sarflanadi. Xo'p. Keyin ikkinchi ish kafallangandan so'ng endi haligi nimada o'zimizda bizda urf bo'lib qolgan narsa bor. Inson vafot qilgandan keyin imom domla chiqib turib, mabodo mayitni hayotli chog'larda haq olib berdilar bo'lgan bo'lsa, kim ado qiladi desa, ichlaridan bir kishi chiqadi. Ha? Men ado qilaman dedi. U odam men ado qilaman deganini biz noto'g'ri tushunib qolganmiz-da. U men ado qilaman degani u o'sha odam, ya'ni otamning mulkidan men sizga qarzlarni ado qilib beraman degani. U cho'ntagimdan ado qilaman degani emas bu. Otamning mulkidan sizga o'sha narsalarni ado qilaman yoki biron-bir amakisi yoki kimdir vafot qilsa, o'sha bir erkak chiqib qiladigan bo'lsa, men ado qilaman deysa, o'sha odamning mulkidan men sizga ado qilaman degani. Bu masalalar bor. Havola degan masalalar bor bu yerda. Vakolat, havola degan masalalar bor. Bu boshqa masalalar. Bu keyingi masalalar bor. Buning ham masalalari bor. Hozir biz meros bo'lgan uchun meros haqida aytyapmiz. Demak, bizikilar boradi, haligi odamni eshigini taqillatadi, sen va'da berding deydi. Ha, va'da berdim. Ana odamni merosi puli yo'q ekan-ku. Ya'ni puli yo'q ekan. Ya'ni pulimni ber, qaytarib ber deb haligi odamni da'vo qiladi. Ana odam aytadiki, "Yo, uni puli yo'q ekan" deydi. Uchinchi chiqayotgan odam ham chiqish kerak, chiqayotgan paytda bilish kerak. A buni puli bormi ish qilib? Vafot qilgan odamning puli bormi? O'zicha chiqib turmay ado qilaman deb qo'yadida. Puli bo'lmasa nariyoqdagi odamda keyin bu ham qiynalib yuradi. Buni boshini og'ritadi keyin. Shuning uchun surishtiriladi. Puli bormi, yo'qmi? Puli yo'q bo'lsa chiqayotgan odam bo'ldi, qarzini men to'lab beraman desa u boshqa masala edi. Payg'ambar alayhissalomni oldilariga bir sahobiy zotni keltirishdi. Vafot qilgan edi. Janoza keltirildi-da. Rasululloh oldiga bir janoza keltirilganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarzi bormi? Ha, qarzi bor. Kim ado qiladi dedi. Ha? Hech kim chiqmadi. Hech kim chiqmadi. Rasululloh nima dedilar? Sallu alayhi dedilar. O'zingizlar o'qib olinglar janozasini dedilar. Qarzi borligi uchun sallu alayhi dedilar. O'zingizlar o'qib olinglar janozasini, men o'qimayman dedilar. Kim bir sahobi chiqib turdi, "Yo Rasululloh, nech pul bo'lsa men ado qilaman" dedilar. Bo'ynilariga oldilar. Keyin Rasululloh janozasini o'qidilar. O'shuning uchun chiqayotgan odam haligi odamni haqida surishtirsin. Haqiqatda puli bormi, yo'qmi? Uzr bera oladimi, yo'qmi? Uzr bera oladigan bo'lsa, chiqib haligi mulkidan, o'sha vafot qilgan odam mulkidan olib uzr bersa, chiqsin. Agar uzr bera olmaydigan bo'lsa, chiqayotgan vaqtida bo'yniga olsin. İmkoni yo'q, o'zi puli yo'q hani odamda. Oila a'zosi to'lab bera olmaydi mana. Ovoragarchilik bo'ladi. Mard bo'lib chiqsin. Chiqadigan bo'lsa. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu" dedilar. İmam Tirmiziy rivoyat qilgan hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mu'minning nafsi, ya'ni mu'min qarziga bog'langan bo'ladi dedilar. To u ado qilinmagungacha bog'lanib turaveradi bo'ynida. Qarz, qabrda ham azoblanib turadi u. Qarz uzilmagungacha azoblanib turadi. Qarz uziladi. Keyin yengillanadi unga. Bu ikkinchi ishi. Uchinchi ishi Payg'ambarimiz alayhissalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "An Abi Umamata al-Bahili radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis: Qala sami'tu Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam yaqulu fi khutbatihi 'ama hajjatil wada', ya'ni 'ama hajjatil wada'da, ya'ni hajjatul wada'da Rasululloh xutbalarida aytdilar dedilar. إن الله تبارك وتعالى قد أعطى لكل ذي حق حقه فلا وصية للوارثين dediler.
Abu Umama al-Bahri radıyallahu anhu aytadılar ki biz Rasulullah men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni Hacce-tul Vada'da hutba qilayotganlarini eshitdim. O zot aytdılar ki Alloh taolo har bir insonning haqqini o'ziga berdi. Bas endi merosxo'rga vasiyat yo'qdir dedilar. Endi mana shu narsa bor bizda ham juda ham bir nozik masala bor. Bizda odatda nima qiladi? İnsan vafat kılışından aldın, bizde haligi narsa vardı. Sizi mülkiz var, tasavvur kılılık. Sizin mülkingiz var. Mülkingiz bugün vaxtı siz hem oğullarınızı, farzandlarınızı, kızlarınızı, üylü cahili kılınızı bitti farzandı siz bilen kaldı. Adeti biz Özbeklerde şunaka adet var. Yani mentalitetimiz şunaka adetimiz var. O şey kogan farzand kenemediğimiz balam bu ölsem menden keyin senge vasiyet dedi. O'zi o'g'li bo'ladi. Shu joizmi, joizmas? Bu o'tmaydi bu. Payg'ambar alayhissalom dedilar, merosxo'rga vasiyat yo'q dedilar rasululloh. Vasiyat qilsa ham vasiyatga o'tmaydi. Vasiyat qilsa ham vasiyatga o'tmaydi u. U meros oladi. Haligi uy-joy qilib bergan odamlar bilan birgalikda u ham meros oladi. Uy-joylar haligilarga o'tib ketdi. Haligi bitta bechora yashab turgan uyi ham narigilarning merosxo'rlarining haqqi bo'ladi bu yerda o'lgandan keyin. Xohlaysizmi yo'qmi Xudoy taoloning shariati bu. Buni lekin tadbirini ham Xudoy taolo o'rgatganda bizga. Shunaqa nizolar kelib chiqmasligi uchun qanaqa yo'llar tutish kerak degan narsani o'rgatib qo'ygan Xudoy taolo. Xo'p, merosxo'rga vasiyat bo'lmasa, lekin inson vafot qilishdan oldin nimanidir vasiyat qiladi-ku, to'g'rimi? Agar shariatga muvofiq vasiyat qilgan bo'lsa, shariat uni ma'qullaydi. Uchinchi ishiga keldik. Uchinchi ish nima desa, haligi mulkdan uchdan biridan bilib olaylik. Mulkni hammasi 3 qismga bo'lamizda, uning bir qismini vasiyat uchun ajratiladi. Vasiyat uchun ajratiladi. 2 qismi qolyapti endi. Ha? 2 qismi qolyapti. İki kısmı endi merosxo'rlar, to'rtinchisi merosxo'rlarning o'rtasida taqsim qilinadi. Qachon vasiyat merosxo'rga joiz bo'ladi? Qachonki hammalari ommatan merosxo'rlarning farzandlari hammasi ommatan biz shu odamga 100% rozimiz, hadiya qildik. Haqqimizni hadiya qildik, biz rozimiz haqqimizga desa, unda vasiyat o'tadi. Ungacha vasiyat o'tmaydi.